Kim o? Çıpar kızlar. Çıpar kızlar. Bu filmni Çıpar qizlar Ünlülər saloni kechikib qolgan. Çıpar kızlar. Yaxshimsizlar, mening ismim Almira. Bugun mening kayfiyatim toza yaxshi emas. Meni qutqizvorsan lapomidi. Qizlarga mushaqda to'y qilib bermishlar o'tirolanda. Mening yuzimni tushiryapsizlar hozir. Qanday qilamiz bu ishlarni? O'ya o'zingizga tanlamaysiz. Tanlagan yaratmasangiz qanday qilamiz qizim bu ishlarni? Çaylardım xotirjam o'tiramayman, gap so'zdan chiqliqdim. Ya o'zing topmaysan, ya o'zing ishni qilolmaysan. Qachon ishdan yuriysiz? Qiz bola 25 yoshni oshganda ikki g'imi bo'ladi. Birinchisi xizmat, ikkinchisi to'y. Xizmatga u dadam bor, lekin to'yga. Voy. Qulog'ingda mal bormi? Bor. Sen qanday lazım? Eng modasi ham eng iqvatqani lozim. Net görüşümüz. Bunlarni derman baray. Qo'lda saqla. Qash. Ushta tezga bo'ldimi? Birinchisi Aqbash, 25 yosh, bo'yi 1.75 m, eg'irligi 50 kg. Bu yil eng mod bo'layotgan kiyim oluvchi. Qo'ja, sevib bo'lamsan, sen tugmadimi? Yo'q, atalg'usini to'g'ratdan. Kiyim oluvchi. Yaxshimi? Esonda bo'lsin. O'g'illarning tunji ko'rashgan chaqda diqqat qildigining uning chiroyi emas, balki uning oyog'i. Yaxshimisiz? Mening ismim Almira. Bu mening ismim Bağu Aqbash. Men Aqbash deb chaqirdi. Tabiiy oqma. Işte tabiiy oq o'zligi dinlamash. Konuşumlaşda Ray to'g'ri. It's great. Yey. Bu sizin koptuğunuz nimada chiroyli. To'xta, uning kasbi bek eg'ir. Kiyim-kechaklarga diqqat qilish mumkin. Men sizga desam Bağu, mana kechlan deganni pek test qilamiz kech-kecha. Shunday yeb o'tkazib degan tartib. Bugün bu kechlaydigan pek test qildi bu. Bu sizin koptuğunuz nimada lavturib nimanda chiroyli. Can kalan soğuktan pek hissettim mi? Tartımda kıstap git bardı. Ben çıkıp kere ya. Ma'qul bo'ldi. Agar shunchalar paranishdan keyin u bola qanday xarakterga bolish kerakligini bilmasak, o'g'irlikcha telefon ustiga chiqarib olgan ekran rasmiga qarab. Yey. Kızlar o birini sıkıp kaptım ben kuşmayı. Heydi saklan. Lekin bek diqqat qilishim kerak. Men u bola bek sevgi deb olgan. Hünarxon, bo'yi 1.85 m, eg'irligi 85 kg. Shinjondagi 10 jo'n baydan birisining o'g'li. Bu odatda pulni tonnalab ketib kilolab qaydaydi. Jon, lekin boyvachi bo'lasam po'chiroq bo'ladigan chiqish olamanmi? Chiqish olaysa, baynabalarni tablab qo'ysang chiqish olaysa.
Taq turqidan qaraganda Rizqili boyning ikkinchi avlodi o'xshaydi. Qarsamg'u xili kelishgan-kan. Demak, bu balg'a taysam haqiqatan Malikining kunini ko'rganman-da. O'zimizga tanishgan quvonchdanman. Men sol Urumchida bir sertifikat boshqaram. Urumchida 4 tasham, 8 mashinam bor. Uchastkanda xizmat kasb bo'lib ketib olsa, madaniyaga yo'laqnay bir odam topqalam. O'sha bo'lajak жұмысымызda qiziqsak, ma'qul desangiz o'sha barliq dunyoni o'z qo'lim bilan tayinlab berishim. Endi baldırlıq falandı ha? Tez olup ketdimi qanda? Onda bir narsa şey. Neşiz? Qahva ichsam-da. Nima? Siz nimasiz? Nima qahva ichasiz? Ha, ma'qul. Qahva deydi ya. Nega qahva ichasiz? Endi paranj o'tirdigan bo'lgan ekan, qahva ichgach paranjamiz. Qaysi maktabda bitirdingiz? Sinjon universitetini bitirdim. Qaysi universitet? Axborot kasbi. Nega bitirdingiz? Bu bola sal taqtuqqa. Ko'zingni yumib bilan o'tkazsang, mennikida kula sinib bo'ldi. O'qishim bitdi. Diplom oldingizmi? Oldi. Bu yerga nega keldingiz? Bu yergami? Siz bilan ko'rishga keldim. Tamog'i o'qib, bir narsaga yetamadingiz. O'xshagan qo'y qovurg'isi ham yo'q. Oq qo'yma, qizil qo'yma. Birisi kelishgan ekan, yana birisining puli bor ekan. Lekin bu ikkisining men faqat romantikligini his qilolmadim. To'xta, bundoq bo'linma. Agar bu boladan to'yib qolgan bo'lsang, bir umring romantik shirin shekar so'zlar bilan o'tadi. Kim o? Boyu 1 metre 70. Bu balni bütün adam tanıydı. Bu balning ağzından çıkan her bir gapning o'zi shirin shekar romantik so'z. Qalbni tonisa ko'zlarga na hojat. Ko'zlarni tonisa so'zlarga na hojat. Xo'sh keldingiz güzel qizchaq. Kelgan qadamlaringizni gullari unutsin. Marhaba. Kechiring qizchaq, men namaqul. Sizning visolingiz yetish uchun men nurg'un gullarning tikanlarining sanjilishiga bardoshlik berib keldim. Og'rib ketdi. Og'rig'ini to'g'ri. Men siz bilan ko'rishib, unutilg'usiz aslimalarni beray degandim. Mana taqdirning o'rinlashtirish orqali qo'lingizga tikan kirib, har bir shu og'riqni sezgan vaqtingizda meni aslaydigan bo'ldingiz. Ketdim, og'rib ketdi. Nima ish qilyapsiz? Bek og'rib ketdi. Siz bizning aslimalarimizni yo'q qilay deyapsiz-ku. Og'rib ketsa. Beadab. Xo'pti. Buruq muhabbatim shunday qilibdi. Oxirida peshinga. Mana sizning jamoalingizni tekim inniqroq ko'ray deb men dariz tarafni qo'llab o'tirishim. Darizdan tushgan oyning nuri jamoalingizga tekkan vaqtida tekim inniq ko'ra oladi. Ayolga tush. Shu quyoshning nuri tushgan vaqtida tekim inniqroq ko'ra oladi ekanman. Agar xohlasangiz, men siz bilan hozirda bir poyga rasmga tushib, Apunyo shahrimning bosh betida chiqarib olsam, nurg'ulg'an zallarga erishib olsam, do'st dushmanlarimning ko'ldiridan yumaloq keyinlar buni bo'lamoq chiqarib olsam. Evet, kundan sarga va sen amin dedi. Bu bo'lsam kunda mushtaq gaplarni qilsin, zeriktirib qo'yish mumkin. Sening talpon mushi bo'lgan chidaysan. Men chidamadim. Chidang. Bu dunyo chidig'anga chiqargan. Anarxonni oldida tunishtirgan 3 o'g'on balning birisini yoqtirmadim. Biroq tapgan taginimning hammasini Anarxonga berib, eng nochi baldan birisini qo'liga keltirdim. Balkim uning kimligi qiziqatsizlar-ku deyman. Mana. Sheymika. Bu bal bilan ko'rishib bir ta'limni sinab baqay. Kim bildi? Yarab qolamda taxi. Yaxshimisiz aka? Alaykum assalom.
Bu Önder peki bu doğum gününüz qarsam ben de 14 kunlik cho'ng kelsiz. Endi aka demisangiz bo'lardi. Mayli, bo'ldi. Bardasma yemnisat, tunishqonga tushliq bu bal haqiqatan bakilishgan ekan. Chosh posollari, qishi, ko'zi, yana dag'i burni, eg'izi behchiroylik ekan. Qirg'on sir qarg'im kelyotdi. Hey, men nim degan o'g'illarga ko'rishganda chiroyga emas, oyiqqa qaraysa, oyiqqa. Bu yana olsam tomoqlar qilyapti. Qo'songiz ochqanda bir narsayli, ha? Undan so'ng pachaq. Siz nima yeysiz? Qattiqma. O'g'illar bilan ko'rishgan vaqtda obraziga ta'sir etadigan, hojilaydigan narsalar qattiq yegichi bo'lma. Yema. Hejinka. Ya bo'ldi siz. Ma vermini. Ya bo'ldi siz. Men shuna obda yeb oldim. Bunlarni qo'yib, boshqalarga. Bu bunlarni qo'ylig'ini bilmadim lekin men tunji qilib qizonni bunday ishtadan yegini keldim juma. Bu qizvondan bu Somifen deydi. Mogo, Pogo, Sonyango yegini kelgan bu pachaqni bunda g'ajirlach yegini kelmabdikan men juma. Pachaq yeysak bo'lmamda? Buldi. Bak o'xshaydigan juma lekin. Hali to'yg'anda qilsak hamda. Amira, xil payzidingiz ku buni. Bunda qilamda. Men ancha-muncha tishi chiqib havoga tomoq sindirmamda. Qanda? Hali chapingiz kiyib oling. Nima bo'lmasdi? Juring. Tas bo'ldingiz a? Qasam to'yg'andamda. To'ydi? Aylanib keldi a? Ma'qul. Ay, men ishdan burun sizdan bir savol so'rayay. So'ra. Narim yoqtirib qoldingiz? Sizdanmi? Sizdan naringiz yoqtirib qolmasa ya? Naringizni. Ey, to'xtag'ala siz. Naringizni yoqtirib qolgan nima? Siz naringiz qizolga o'xshaydi. Nima? Pochaq yeyishni o'ylab beqing. Meni pochaqimdan qo'shib pajratga tas qoldingiz ey. Nima? Bo'ldi, menda qilaylik. Sizmi vaqtingizni sarf qilmang. Menmi vaqtimni sarf qilmay. Asa tushukdamsiz? Tushukda bo'ldi. Vocha! Siz nega so'rab? Yine mi? Nimda kechib chiqsa? Qiz olmamda pochaq yemadi. Nada tayin yo'qshlanibdi. Sen bunda vaqtda qoldirsan biz qanday xizmat qilamiz? Bizning eng avval o'ylaydigimiz qo'ng'o shavli yo'qmi? Qabma. Bildim. Ala emasman ish yaqin. Vay. Qo'lingni malbama. Va. Sen qanday lazım? Ang modisi, ang eqotmi lazım. Va. Net görüşmez. Saqlabdimi hozir baray. Aldın qıtımqı konjal görüşelim. Bo'ldi. Yana bir mal keldi. Bunun pulsi jiqroq. İşini ishtigirak tugitasa. Ha. Hey, hozirgi zamonda qiz o'g'illarga zodi nim bo'lgandi. Birsi pul uchun do'stini satsa, yana birsi. Benim oturuşunuz sıktın mı, soğuktun mu? Assalomu alaykum aka. Qanday ahvolingiz yaxshimi? Bunda bir g'am bo'pti. Mushu 9800 ga bir mashina olganman. Qochibol? Chaqirmi yo? Yo'q. Katta qoldiruvda? Yo'q, unda emas. Şu 9800 ga shu mashina olgan. Sen bu mashinani bu modellarni oqsab qo'yib, 300 ming ga mashina deganda oqsab deb berib lekin shu bu mashina qanday qilsam bu 300 ming ga mashinadek bo'ldi. Yo'q, unda gayjoqlash ketmaydi. Gayjoqlash ketmaydi. Uni oldi bilan qarasan, birinchi bo'lib. Yaxshi sizlar anar pishib o'sha qismda davom etayotganlar. Star qizlar Önder salonini qo'shilib, anar degan balgin bosib ko'ralaysiz. Xo'sh. Ha, endi sizlarning adiqinglarni chiqib qolgandi. Mana Star qizlar Önder salonini qo'shib olsanglar, bizning adiqimiz chiqdi. Ogirenim ishqotsiz. Chipar qizlar Önder salonini do'stlarimning hammasi yo'lladi men. Nima qildi? Acaba siz qachonmidingizmi?
Faqat yuz kelamaysizmi? Bizning ünlüler salonimiz qo'shmisiniz. Qo'shing-a. Toktan saloni, TVRS saloni, Marviya kiyimlari, sarkardalar kiyimlari, Gamnan saloni, Krora mashina klubi, Visal saloni, Torzat saloni, Itot saloni, Qashqar kino saloni, Yo'lchilar saloni, Minxil saloni, Sirtlan saloni, Istimal saloni, Epizod saloni, Muallim saloni, Xo'shxabar saloni, Sadoqat saloni, Badambiz saloni, Güzel Qashtishi Ali mehmonsaroyi. Nur Tori, Karvan Tori, Pashlan Tori, Apandim Tori, Miran kiyimlari, Mirshab Tori, Ali Qurbanning Ali Qurban saloni, Ablajon Avtoyevning IGFan saloni, Nijat Vali Yaqubning Jahon Aynik saloni. Chipar qizlarning alayda qo'lliga o'rlaga rahmat aytamiz.